Bugun men juda muhim mavzuni ko'taryapman. SSR davrida ta'lim olgan, texnikum bilim yurti, institut yo'ligini o'qib tugatgan pensionerlarni pensiya masalasida kutilmagan holatlar kutishi mumkin. Bu ma'lumot nafaqat hozir pensiya olayotganlarga, balki yaqin yillarda pensiyaga chiqadiganlarga ham tegishli. Chunki ko'pchilik o'z vaqtida o'qigan yillari ishlab chiqarish amaliyoti harbiy xizmatdan keyingi o'qish. Diplomdagi yozuvlar va mehnat daftarchasidagi uzilishlar pensiya hisobiga qanday ta'sir qilishini aniq bilmaydi. Men sizga oddiy tilda tushuntirib beraman. Avval qanday bo'lgan, hozir nimalar o'zgargan? Kimlar hujjatlarni qayta tekshirtirishi kerak? Kimlar ortiqcha xavotir olmasa bo'ladi? Eng muhimi, pensioner o'z huquqini yo'qotmaslik uchun nima qilishi kerak? Video oxirigacha albatta ko'ring. Chunki bitta eski diplom, bitta arxiv ma'lumotnomasi yoki bitta noto'g'ri yozilgan sana pensiya miqdoriga ta'sir qilishi mumkin. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday mavzularni bilgan odam o'z pulini va huquqini himoya qila oladi. Men ko'p yillik tajribamdan shuni ko'ramanki, pensionerlarning katta qismi o'z pensiyasi qanday hisoblanganini to'liq bilmaydi. Odam faqat bitta savolni beradi. Menga qancha pensiya chiqdi? Lekin asl savol boshqacha bo'lishi kerak. Bu pensiya to'g'ri hisoblandimi? Barcha ish staji kiritildimi? O'qish davri hisobga olindimi? Arxivdagi ma'lumotlar tekshirildimi? SSR davrida ta'lim olganlar orasida vaziyat ayniqsa murakkab. Chunki u davrda ko'plab odamlar maktabdan keyin bilim yurtiga, texnikumga, pedagogika bilim yurtiga, tibbiyot bilim yurtiga, institutga yoki zavod, fabrika qo'shidagi hunar o'quv maskanlariga kirgan. Ba'zilar o'qish bilan birga ishlab chiqarish amaliyotida ishlagan. Ba'zilar stipendiya olgan. Ba'zilar diplomdan oldin korxonaga yuborilgan. Ba'zilar o'qishni tugatgach, taqsimot asosida ishga joylashgan. Hozir esa pensiya tayinlashda har bir davrga alohida qaraladi. Avval ko'pchilik shunday o'ylardi. Men SSR davrida o'qiganman. Demak, o'sha yillar avtomatik ravishda stajga kiradi. Lekin amaliyotda hammasi avtomatik emas. Pensiya organi hujjatga qaraydi. Mehnat daftarchasida yozuv bormi? Diplomda o'qish muddati ko'rsatilganmi? Arxiv ma'lumotnomasi bormi? O'qish kunduzgi bo'lganmi yoki sirtqi bo'lganmi? O'sha davr qonunchiligida bu muddat qanday baholangan? Mana shular tekshiriladi. Shuning uchun bugungi syurpriz shundan iboratki, ayrim pensionerlar hujjatlarini qayta ko'rsatib, ilgari hisobga olinmagan davrlarni tasdiqlashi mumkin. Boshqalarda esa aksincha eski ma'lumotlar yetarli bo'lmagani sababli staj bo'yicha savollar paydo bo'lishi mumkin. Men bu yerda qo'rqitish uchun gapirmayapman. Men sizga aniq tushuntirmoqchiman. Pensiya bu faqat yoshga yetgan odamga beriladigan pul emas. Pensiya bu hujjatlar, staj, ish haqi, imtiyozlar va tasdiqlangan davrlar asosida hisoblanadigan huquqiy to'lovdir. Agar hujjat to'liq bo'lsa, odam o'ziga tegishli pulni oladi. Agar hujjat yo'qolgan bo'lsa yoki noto'g'ri rasmiylashtirilgan bo'lsa, odam yillar davomida kamroq pensiya olishi mumkin. Hozir davlat xizmatlari, arxivlar, pensiya hisoblash tizimlari bosqichma-bosqich raqamlashtirilmoqda. Bu yaxshi tomoni bilan ham, nozik tomoni bilan ham muhim. Yaxshi tomoni shuki, eski hujjatlarni topish, ma'lumotlarni solishtirish, pensiya ishini qayta ko'rib chiqish imkoniyati kengaymoqda. Nozik tomoni esa shuki, ilgari qog'ozda qolib ketgan ayrim noaniqliklar endi yuzaga chiqishi mumkin. Masalan, odamning mehnat daftarchasida 1978 yildan 1992 yilgacha hech qanday ish yozuvi yo'q. U aslida shu yillarda texnikumda o'qigan. Diplom bor, lekin diplom ilovasida o'qishning boshlanish va tugash sanasi aniq ko'rsatilmagan. Pensiya tayinlangan paytda mutaxassis bu davrni hisobga olmagan bo'lishi mumkin. Pensioner esa buni bilmagan. Chunki unga faqat yakuniy summa aytilgan. Endi u arxivdan ma'lumotnoma olib kelsa, o'sha davr qonunchilikka muvofiq staj sifatida mumkin bo'lgan holatlarda pensiya qayta ko'rib chiqilishi ehtimoli paydo bo'ladi. Yana bir holat, ayol kishi 1975 yilda pedagogika bilim yurtiga kirgan, 1979 yilda tugatgan, keyin maktabga o'qituvchi bo'lib ishga kirgan. Mehnat daftarchasidagi birinchi yozuv 1979 yilda boshlangan. Pensiya hisobida faqat ishga kirgan, sanadan boshlangan staj olingan. Lekin u o'qish davrini tasdiqlovchi hujjatlarni keltirsa, ba'zi hollarda umumiy stajni aniqlashda bu davr muhim bo'lishi mumkin. Ayniqsa staj chegarasi yetmayotgan, minimal talabga yaqin turgan yoki imtiyozli davrlar bilan bog'liq vaziyatlarda bunday hujjat juda katta ahamiyatga ega.
Odamlar ko'pincha pensiya miqdoridagi farqni kichik deb o'ylaydi. Lekin men buni boshqacha ko'raman. Tasavvur qiling, pensionerga oyga 7 ming so'm yoki 20 ming so'm kam hisoblangan bo'lsa, bir oyda bu uncha katta ko'rinmasligi mumkin. Lekin bir yilda tekkindasi 40 ming yoki 20 million birtasini 40 ming so'm bo'ladi. 5 yilda esa bu bir necha million so'm degani. Pensioner uchun bu dori-darmon, kommunal to'lov, oziq-ovqat yoki nabiraga yordam puli bo'lishi mumkin. Birinchi navbatda men SSR davrida kunduzgi bo'limda o'qigan pensionerlarga e'tibor bo'lishni maslahat beraman. Ayniqsa texnikum, bilim yurti, institut, oliy o'quv yurti. Tibbiyot yoki pedagogika yo'nalishida o'qiganlar o'z hujjatlarini tekshirtirish kerak. Chunki kunduzgi ta'lim davri ayrim hisob kitoblarda muhim bo'lishi mumkin. Lekin bu har doim ham avtomatik kiritilmaydi. Ikkinchi guruh. Mehnat daftarchasida bo'sh joylar bor odamlar. Masalan, 1976 yilda maktabni bitirgan, 1940 yilda ishga kirgan. Oradagi 5 yil qayerda? Agar bu o'qish bo'lsa, hujjat kerak. Agar harbiy xizmat bo'lsa, harbiy bilet kerak. Agar korxonada ishlagan bo'lsa, arxivdan ish haqi va buyruq nusxalari kerak. Pensiya organi odamning og'zaki gapiga qarab emas, hujjatga qarab xulosa qiladi. Uchinchi guruh. Diplom yoki attestatdagi familiyasi hozirgi familiyasidan farq qiladigan ayollar. Bu juda ko'p uchraydi. Qiz familiyasida o'qigan, turmushga chiqqandan keyin familiyasiz o'zgargan, pensiya hujjatlarida esa yangi familiya. Agar nikoh guvohnomasi familiya o'zgarganini tasdiqlovchi hujjat bo'lmasa, eski diplomni pensiya ishiga bog'lashda muammo chiqishi mumkin. Bunday holatda odam o'qiganini isbotlay olmay qolishi emas, balki hujjatlar o'rtasidagi bog'liqlikni isbotlash kerak bo'ladi. 4-guruh ishlab chiqarish amaliyotida haqiqatan ishlaganlar. SSR davrida ko'plab texnikum va bilim yurtlari talabalarni zavod, kolxoz, sovxoz, qurilish, tibbiyot muassasasi yoki maktablarga amaliyotga yuborgan. Agar amaliyot davrida buyruq bo'lgan, ish haqi hisoblangan, tabel yuritilgan bo'lsa, bu oddiy o'qish emas. Balki ish faoliyati sifatida ko'rilishi mumkin bo'lgan vaziyatlar mavjud. Lekin buning uchun arxiv hujjatlari kerak bo'ladi. 5-guruh. Pensiyaga chiqqanda hujjatlari shoshilinch topshirilganlar. Ko'p odamlar pensiyaga chiqish vaqtida faqat mehnat daftarchasini, pasportni va asosiy hujjatlarni bergan. Arxivga borishga vaqt bo'lmagan. O'sha paytda mutaxassis ham faqat mavjud hujjatlar asosida hisoblagan. Bu pensiya noto'g'ri degani emas, lekin to'liq tekshirilmagan bo'lishi mumkin. Hozir qo'shimcha hujjatlar topilsa, odam qayta murojaat qilishga haqli. Men shuni ham alohida aytaman. Hamma pensioner ham darhol vahimaga tushmasligi kerak. Agar sizning mehnat daftarchangizda o'qishdan oldingi va keyingi davrlar aniq yozilgan bo'lsa, stajingiz yetarli bo'lsa, pensiya tayinlanganda diplomingiz, harbiy biletingiz, arxiv ma'lumotnomalaringiz topshirilgan bo'lsa, pensiya ishida barcha davrlar qayd etilgan bo'lsa, katta muammo bo'lmasligi mumkin. Agar siz o'qigan davr pensiya hisobiga ta'sir qilmaydigan holatda bo'lsa ham, bu dunyo tugadi degani emas. Masalan, odamning ish staji baribir juda katta bo'lsa, o'qish davri qo'shilishi yoki qo'shilmasligi pensiya miqdoriga sezilarli ta'sir qilmasligi mumkin. Yoki odamning pensiyasi boshqa ko'rsatkichlar, masalan, ish haqi, ustama, imtiyozli toifalar asosida hisoblangan bo'lishi mumkin. Shuning uchun har bir vaziyat alohida tekshiriladi. Shuningdek, sirtqi o'qish, kechki o'qish yoki ish bilan parallel ta'lim olgan davrlar ham alohida ko'riladi. Agar odam sirtqi o'qigan bo'lsa va shu paytda ishlagan bo'lsa, odatda asosiy ahamiyat ish stajiga beriladi. Bu yerda diplom emas, mehnat daftarchasidagi ish yozuvlari va ish haqi ma'lumotlari muhimroq bo'ladi. Lekin agar ish yozuvi yo'q, faqat o'qish bo'lgan bo'lsa, unda o'qish shakli va o'sha davr qoidalari tekshiriladi. Birinchi misol, Akmal aka 1972 yilda tug'ilgan, 1975 yilda maktabni tugatgan. 1976 yildan 1980 yilgacha texnikumda o'qigan, 1980 yildan zavodda ishlagan. Pensiyaga chiqqanida faqat mehnat daftarchasini topshirgan. Mehnat daftarchasida birinchi yozuv 1980 yil. Demak, pensiya hisobida 1976-1980 yillar ko'rinmagan. Akmal aka o'ylaydi, men o'qiganman, hamma biladi-ku. Lekin pensiya organi hamma biladi degan tushunchaga emas, hujjatga tayanadi. U texnikum arxividan yoki uning voris tashkilotidan o'qish davri haqida ma'lumotnoma olsa, pensiya ishi qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Agar bu davr amaldagi qoidalarga mos ravishda stajga ta'sir qilsa, Akmal akaning pensiyasi oshishi ehtimoli bor.
Ikkinchi misol. Gulnora opa 1972-1976 yillarda tibbiyot bilim yurtida o'qigan. Diplom qiz familiyasida, pensiya hujjatlari esa turmushdan keyingi familiya. U pensiya tayinlashda diplomni ko'rsatgan, lekin nikoh guvohnomasini qo'shmagan. Natijada mutaxassis bu hujjatni to'liq bog'lay olmagan bo'lishi mumkin. Endi Gulnora opa nikoh guvohnomasi, diplom nusxasi. Agar kerak bo'lsa, arxiv ma'lumotnomasi bilan murojaat qilsa, hujjatdagi shaxs aynan o'zi ekanini tasdiqlaydi. Bu juda oddiy ko'rinadi. Lekin amaliyotda juda ko'p masala aynan familiya farqi sababli cho'zilib ketadi. Uchinchi misol. Bahodir aka institutda o'qigan paytida yozgi amaliyotda qurilish trestida ishlagan. Unga ish haqqi ham to'langan. U buni faqat xotira sifatida eslaydi. Lekin agar trest arxivida buyruq, ish haqqi vedomosti yoki tabel saqlangan bo'lsa, bu oddiy talabalik davridan farq qilishi mumkin. Bunday hujjatlar topilsa, ayrim oylar real ish davri sifatida ko'riladi. Bu ayniqsa umumiy staj yetishmayotgan odam uchun juda muhim. 4-misol. Dilbar opa 1960-yilda institutga kirgan, 1966-yilda tugatgan. Lekin u institutga kirishdan oldin 2 yil bolalar bog'chasida tarbiyachi yordamchisi bo'lib ishlagan. Mehnat daftarchasida bu yozuv bor, ammo ish haqi ma'lumotnomasi yo'q. Pensiya hisobida ish staji olingan. Lekin ish haqi ko'rsatkichlari past chiqqan. U arxivdan o'sha yillardagi ish haqi haqida ma'lumot topsa, pensiya hisobida foydaliroq davr tanlanishi mumkin. Demak, masala faqat o'qish yillarida emas, balki o'qishdan oldingi va keyingi ish haqi hujjatlarida ham. Eng katta noziklik shuki, har bir ta'lim davri bir xil baholanmaydi. Kunduzgi, sirtqi, kechki, ishlab chiqarishdan ajralgan yoki ajralmagan ta'lim shakllari turlicha huquqiy oqibatga ega bo'lishi mumkin. Shuning uchun men hech kimga faqat qo'shnimga qo'shilgan, menga ham qo'shilishi kerak deb aytishni maslahat bermayman. Qo'shningizning hujjati boshqacha, o'qish shakli boshqacha, pensiyaga chiqqan yili boshqacha, staji boshqacha bo'lishi mumkin. Ikkinchi noziklik, diplomning o'zi har doim yetarli bo'lmasligi mumkin. Diplom odam o'quv yurtini tugatganini ko'rsatadi. Lekin ba'zan pensiya uchun o'qish boshlangan sana, tugagan sana, o'qish shakli va o'quv muassasasining maqomi kerak bo'ladi. Diplomda esa faqat mutaxassislik va berilgan sana yozilgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun arxiv ma'lumotnomasi juda muhim. Uchinchi noziklik, eski o'quv yurtlari hozir boshqa nomda bo'lishi yoki umuman tugatilgan bo'lishi mumkin. Masalan, sobiq texnikum hozir kollejga aylangan, keyin boshqa tashkilotga qo'shilgan, arxivi tuman arxiviga topshirilgan. Bunday holatda odam birinchi borgan joydan hujjat topolmasa, darhol taslim bo'lmasligi kerak. O'ris tashkilot, tuman arxivi, viloyat arxivi, oliy ta'lim yoki tegishli soha boshqarmalari orqali izlash kerak. 4-noziklik, pensiya qayta hisoblanishi har doim katta miqdorda oshadi degani emas. Ba'zan qo'shimcha hujjat pensiyaga umuman ta'sir qilmaydi. Ba'zan ozgina ta'sir qiladi. Ba'zan esa sezilarli farq beradi. Men buni halol aytishim kerak. Natija hujjat stajga, ish haqiga va pensiya ishining avval qanday hisoblanganiga bog'liq. 5-noziklik, qayta hisoblash masalada muddatlar va tartib bor. Odam hujjatni bugun olib keldi degani. Barcha o'tgan yillar uchun avtomatik katta pul to'lanadi degani emas. Odatda murojaat sanasi, hujjat taqdim etilgan sana va amaldagi tartib muhim rol o'ynaydi. Shuning uchun vaqtni cho'zmaslik kerak. Agar sizda shubha bo'lsa, bugun tekshiring, 1 yil kutmang. Endi men sizga aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam, uyda bor hujjatlarni yig'ing. Pasport, pensiya guvohnomasi, mehnat daftarchasi, diplom ilovasi, attestat, harbiy bilet, nikoh guvohnomasi, familiya o'zgarishi haqidagi hujjatlar, eski arxiv ma'lumotnomalari, ish haqi ma'lumotnomalari, buyruq nusxalari bo'lsa, hammasini bir joyga qo'ying. Ikkinchi qadam, mehnat daftarchangizni varaqlab chiqing va bo'sh davrlarni belgilang. Masalan, 1974 yildan 1907 yilgacha yozuv yo'qmi? O'sha davrda nima qilgansiz? O'qiganmisiz? Ishlaganmisiz? Harbiy xizmatda bo'lganmisiz? Farzand parvarishi bilan band bo'lganmisiz? Har bir bo'sh joy uchun hujjat kerak bo'lishi mumkin. Men tavsiya qilaman. Oddiy daftar olib yilma-yil yozib chiqing. 1970 maktab, 1975 texnikum, 1975-1977 harbiy xizmat, 1978 zavod va hokazo. Shunda qaysi davr hujjatsiz qolganini darhol ko'rasiz. 3-qadam o'qigan joyingizni aniqlang. Agar o'quv yurti hozir ham mavjud bo'lsa, o'sha yerga murojaat qiling. Agar nomi o'zgargan bo'lsa, voris tashkilotini toping.
Agar yopilgan bo'lsa, tuman yoki viloyat arxiviga so'rov bering. So'rovda to'liq ism familiyangizni, o'sha vaqtdagi familiyangizni, tug'ilgan sanangizni, o'qigan yillaringizni, fakultet yoki bo'lim nomini, guruh raqamini bilsangiz, uni ham yozing. Qancha aniq yozsangiz, arxiv shuncha tez topadi. 4-qadam, pensiya bo'limiga yoki vakolatli tashkilotga yozma murojaat qiling. Og'zaki borib, opa-singlim, qarab bering, deyish yetarli emas. Yozma ariza bering. Arizada shunday mazmunda yozish mumkin. Mening pensiya ishimni qo'shimcha taqdim etilgan hujjatlar asosida qayta ko'rib chiqishingizni. O'qish davrim va boshqa tasdiqlangan davrlar pensiya hisobida inobatga olinmaganini tekshirishingizni so'rayman. Albatta arizaga hujjat nusxalarini ilova qiling, asl nusxalarini esa ko'rsatish uchun olib boring. 5-qadam. Qabul qilingan hujjatlar ro'yxatini oling. Bu juda muhim. Siz hujjat topshirdingiz, lekin keyin u yo'qoldi yoki ko'rilmadi degan holatlar bo'lmasligi uchun kirim raqami sana. Mas'ul shaxs yoki elektron tasdiq bo'lishi kerak. Agar davlat xizmatlari orqali yuborsangiz, elektron raqam va javob muddatini saqlab qo'ying. 6-qadam, javobni diqqat bilan o'qing. Agar sizga rad javobi berilsa, sababini tushuning. Rad javobida hujjat yetarli emasmi? Davr qonunchilik bo'yicha kiritilmaydimi? Ma'lumotlar mos kelmayaptimi? Arxiv tasdiqlamaganmi? Shular aniq yozilishi kerak. Agar javob umumiy va tushunarsiz bo'lsa, batafsil tushuntirish so'rashga haqlisiz. 7-qadam. Agar siz javobdan norozi bo'lsangiz, yuqori turuvchi tashkilotga yoki qonuniy tartibda shikoyat qilishingiz mumkin. Lekin men doim bir narsani aytaman. Shikoyatdan oldin hujjatlarni tartibga soling. Chunki eng kuchli dalil bu hissiyot emas, hujjat. Men 35 yil ishladim. Hamma biladi degan gapdan ko'ra, arxiv ma'lumotnomasidagi bitta aniq buyruq raqami kuchliroq. Arxivga murojaat qilganda ko'pchilik juda umumiy yozadi. Men falon texnikumda o'qiganman, ma'lumot bering. Bu yetarli bo'lmasligi mumkin. To'liq ism, o'sha davrdagi familiya, tug'ilgan sana, taxminiy o'qish yillari, bo'lim, mutaxassislik, kunduzgi yoki sirtqi o'qiganingiz, diplom berilgan yilini yozing. Agar familiyangiz o'zgargan bo'lsa, buni alohida ko'rsating. Pensiya organiga murojaatda ham aniq bo'ling. Men pensiyamni oshirib bering demang. Buning o'rniga taqdim etilgan diplom va arxiv ma'lumotnomasi asosida 1976-1980 yillardagi kunduzgi ta'lim davri pensiya hisobida inobatga olinmaganini tekshirib berishingizni so'rayman deb yozing. Aniq savolga aniq javob olish osonroq bo'ladi. Hujjat nusxalarini topshirganda ularni tartib bilan joylang. Pasport nusxasi, mehnat daftarchasi nusxasi, diplom nusxasi, arxiv ma'lumotnomasi, nikoh guvohnomasi, boshqa hujjatlar. Har bir hujjat o'qiladigan bo'lsin. Eski diplomning muhri xira bo'lsa, notarial tasdiq yoki arxivdan qo'shimcha tasdiq kerak bo'lishi mumkin. Hujjatdagi sana va ism familiyalar bir-biriga mos kelishini oldindan tekshiring. Birinchi xato, pensioner o'z pensiya ishini umuman tekshirtirmaydi. U o'ylaydi, davlat o'zi biladi. Albatta mutaxassislar ishlaydi, lekin ular ham faqat taqdim etilgan hujjatga qaraydi. Siz olib kelmagan hujjatni ular taxmin qila olmaydi. Ikkinchi xato, eski hujjatlarni keraksiz deb tashlab yuborish. Ba'zi odamlar uy ta'mir paytida eski diplom ilovasi, amaliyot yo'llanmasi, buyruq nusxasi, ish haqi qog'ozlarini tashlab yuboradi. Aslida bu qog'ozlar pulga teng bo'lishi mumkin. Men maslahat beraman. Hech bo'lmasa skaner qilib telefonda va fleshkada saqlang. 3-xato, faqat qo'shnining tajribasiga ishonish. Qo'shningizga qo'shilgan davr sizga qo'shilmasligi mumkin yoki aksincha, sizga tegishli bo'lgan davr qo'shningizda bo'lmasligi mumkin. Pensiya masalasida har bir odamning hujjati alohida tarix. 4-xato, og'zaki javob bilan chiqlanib qolish. Sizga darazada bu bo'lmaydi deyishdi. Lekin nima uchun bo'lmaydi? Qaysi hujjat yetmayapti? Qaysi norma asosida? Yozma javob so'rang. Yozma javob bo'lsa, keyingi qadamni aniq bilasiz. 5-xato, vaqtni cho'zish. Men keyin boraman, yozda tekshirtiraman. Bolalarim kelganda qilaman deb yuraverish kerak emas. Hujjat izlash vaqt oladi. Arxiv javobi ham darhol chiqmasligi mumkin. Bugun boshlagan odam ertaga natija oladi. 1 yil kutgan odam esa yana 1 yil yo'qotishi mumkin. Bugun pensiya tizimida shaffoflik va hujjatlarni elektronlashtirish kuchaymoqda. Bu jarayonda eski davr hujjatlari qayta ahamiyat kasb etadi. SSR davrida o'qigan odamlar hozir asosan pensioner yoshda yoki pensiyaga yaqin yoshda. Ularning hujjatlari esa 40 yil oldingi qog'ozlar. Qanchalik kech murojaat qilinsa, arxivni topish
muhrni o'qish, bo'ris tashkilotini aniqlash shunchalik qiyinlashadi. Men shuni ham aytmoqchiman, bu mavzu faqat pul haqida emas, bu adolat haqida. Odam yoshlikda o'qigan, mutaxassis bo'lgan, ishlab chiqarishga borgan, davlat yo'llanmasi bilan ishlagan, yillar davomida mehnat qilgan. Endi pensiya yoshida o'sha yillar to'g'ri baholanishi kerak. Buning uchun esa odam o'z huquqini bilishi, hujjatini yig'ishi va savol berishdan uyalmasligi kerak. Agar sizning ota-onangiz, buvingiz, bobongiz SSR davrida o'qigan bo'lsa, ularga yordam bering. Ko'pchilik keksa odamlar arxivga qanday yozishni, davlat xizmatidan qanday foydalanishni, hujjatni qanday skaner qilishni bilmasligi mumkin. Farzandlar va nabiralar shu yerda juda katta yordam bera oladi. Ba'zan bitta ariza yozib berish, bitta diplomni topib nusxa qilish yoki bitta arxivga qo'ng'iroq qilish pensionerning yillik daromadiga ta'sir qilishi mumkin. Xulosa qilib aytaman. SSR davrida ta'lim olgan pensionerlar uchun asosiy syurpriz shuki, eski o'qish yillari, diplomlar, arxiv ma'lumotlari va mehnat daftarchasidagi bo'sh davrlar bugun pensiya hisobida muhim rol o'ynashi mumkin. Kimdadir bu pensiyani oshirishga yordam beradi. Kimdadir hujjatlarni tartibga solish zarurligini ko'rsatadi. Kimdadir esa hammasi avvaldan to'g'ri hisoblanganini tasdiqlaydi. Men sizga tavsiya qilaman. Hujjatlaringizni yig'ing, bo'sh davrlarni aniqlang, arxivdan ma'lumot oling. Pensiya ishingiz qayta tekshirilishini yozma ravishda so'rang. Eng muhimi, o'z huquqingizni bilmasdan turib, menga baribir hech narsa chiqmaydi deb taslim bo'lmang. Agar siz SSR davrida texnikum, bilim yurti, institut yoki boshqa o'quv yurtida o'qigan bo'lsangiz, izohlarda yozing. Qaysi yillarda o'qigansiz va pensiya hisobida bu davr inobatga olinganmi? Boshqa pensionerlar ham sizning tajribangizdan foyda oladi. Videoga like bosing. Kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga ulashing. Chunki bitta foydali ma'lumot pensionerning cho'ntagida real pul bo'lib qolishi mumkin.